Assalomu alaykum Imronbek Parranda biznes kanalining obunachilari, do'stlar, birodarlar. Mana bizning Xudo xolasa o'sha birinchi paytda jo'jalarimiz shu ahvolga keldi. O'tgan videoyimda aytgandim, Xudo xolasa vaqt bo'lsa o'tib ba'zan bitta alohida firma qildik shu jo'jalarimizni. Shularni video obzorini qilaman dedim. Qora boshlar, hakkalar, oppoqoylar turidan bor. Mana shu yerda jigarranglar ham bor edi. Mana o'zi do'miq eshig'ida nimagadir. Nimaga bunaqasiz? Meva, cheva, bug'doy. Mana shu yerda anjirlar mana pishib to'kilib, anjirni bayram qilyapti bular. Anjirda istayib iste'mol qiladi. Mana anjir ketdi. Tugadi. Anjir. Qo'lim qolsin. Bu qo'lim qolsin. Mana do'stlar, bu yerda Xudo xolasa 130 oshiq jo'jamiz bor. Mana ular, mana shuni ko'ringlar, mana birinchi partiyalar mana 2 kilodan oshib qoldi shular. Yana kattalari qayerga ketib qoldi ekan mana kattalar. Mana bolalarda yuribdi kattalari. O'ta bahaybatlari bor edi, qayerga ketdi ekan ular? O'sha yoqqa ketib yuboribdi. Uni qora yuribdi, katta. 300 tadan oshiq başli tuxum bostirilgan do'stlar. Juda ko'p paloqda chiqdi. 100 tachasi paloqda chiqdi. Nimagadir endi ko'p tuxum ko'p shop qo'ydikmi birinchisida. Hop, keyin jo'jalardan bir pateriya ham juda ko'p, 70 tacha pateriya bo'ldi. Birinchi mana o'zida 12 ta, 13 ta makonimiz bor edi. 7 ta xo'rozimiz, 20 ta endi o'tganimiz bor edi masalan. Shundan shuncha hosil chiqdi mana Xudo xolasa. Bu birinchisi. Ikkinchi hosilimiz hozir nechta edi? 100 tacha ochuvdi. Bugun mana bilmayman yana 50 tasimi, 40 tasimi yana o'lib ketdi. Oson emas, do'stlar, oson emas. Ularni o'rdak qilib olish oson emas ekan. Men planimda ancha boshqacha ishlar edi. Ular mana shu holatga olib kelib olinsa, mana shu holat, mana yarim kilodan baland 1 kilogacha chiqa oladi. Shu holatda o'sha o'limdan chiqib tez bunaqa katta bo'lib, mana shunday katta o'rdak bo'lib 3 kilo chiqadi mana shu yerda. U kattalari kelyapti mana. Yaxshi kattalari shu 3 ta ham 4 ta ham kattasi. Mana buni qarang. Bir-birini cho'qib, patinib ko'p shunaqa holatlar ko'p bo'lar ekan. Bu yomon. Bitta ochilgan partiyani boq endi oson emas ekan do'stlar. Bir-birini dumini yeb qo'ygan, patini yeb qo'ygan, qanotini yeb qo'ygan. Ish qilib, mana shunaqa qilib. Ularimiz yaqinda chiqqan. Keyin ochilgan partiyalardan mana shunchalik holatga olib kelib turib, aqda baqob chiqilyapti, qo'yib yuborilyapti. Hozircha bizda 130 ta mana shu yerda tirik Xudo xolasa jo'jalarimiz bor. Undan bir 5-6 tasi o'rdak bo'lib qoldi. O'rdak shakli bo'lib qoldi. 10 tachasi ham o'raylik. Uni turganlar ham o'sha katta o'rdak bo'lib qoldi. Shu ikkovi 3 ta deylik, u odam 4 ta. Mana shu holatga olib kelinsa, mana do'stlar, mana qanotini qonatdi. Ko'rinyapti bo'lsa, qanoti qon. Cho'qib, bir-birini asha qonatib, undan cho'qib dumini qishatirib, bunga endi men dumi qishiqlik uchun ko'p ovqat beraman, shuning uchun men olmay kelib oladi. Dadasi olganmi mendan o'zi sira. U qanotini nima tashab oldi endi. Yaxshimisiz? Xudo xolasa biz planimiz bo'yicha 500 ta qilmoqchi edim. Menimcha bu 1 yilga suriladi. Rizq nasib, Alloh nechta rizq qilgan bo'lsa shuncha. Harakat qilamiz, sababini qilamiz. Umidimiz Allohdan. Onun chiroyligini qarang, boshida do'ppisini qarang. Oppoqlar. Shundan ham rosa ko'p chiqdi. Jigar rang, novot rang, u dadasi ham shaqa chiqib oppoq chiroyli o'rdak bo'lib olgan.
Xullas do'stlar, mana shunaqa yangiliklarimiz. Joyimiz, xudo xolasa mana suvni ko'ryapsizlar, вообще komfort. Atroflari bilan o'ralgan beton bilan bag'ni setkalini bekitdik. Mana bedazor. Agarda bedadan yulib tashlab, betlar ham bedazor bo'lgan. Bekitganimizdan keyin voy, mana nima bo'ldi ekan endi? Oyog'ingiz nima bo'ldi? Bekitganimizdan keyin ba'zi bedalar tugab ketdi. Mana betlar o'tni ham yashil o'tni yaqinda qo'yganimiz ham mana o'tlarni yeyapti. O't tozalash bo'yicha bularga yetadigan yo'q ekan. Ariqni yaltiratib tiniq qilib qo'ydi. Odam kelgani ham qo'rqadigan narsa o't ko'paydi deydi. Nari tomonlarni ko'rinsa, mana shu ahvol edi. Qirg'oq bo'lsa, o'rtasi вообще. Nari tomonlarni ko'ryapsizlarmi do'stlar? Shu darajada edi. Mana ochib tashlar, hamma yerni yeb tashlar. Bu yaxshi donga ekonom. Do'stlar, videolarimizni kuzatishda davom eting, like bosing, podpiska bo'ling. Xudo xolasa mana noldan chiqqanmiz shu kanalimizda. Oxirigacha qachon shu o'rdaklarda boqmay qo'ygunimizcha video qo'yib turamiz. Xudo xolasa doimiy obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, ko'proq video chiqaramiz. Bizga ham energiya bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.